Rallarol tumanining Sarbozor qishloq fuqarolar yig'iniga qarashli Qo'shsaroy qishlog'ida istiqomat qiluvchi 45 yoshli Yodgor Shodiboyevning aytishicha, o'tgan yilning aprel oyidagi sel natijasida 8 xonalik uy qulab tushgan. Bu voqeadan so'ng tuman hokimi Ilhom Eshonqulov boshchiligidagi hukumat komissiyasi uyni kelib ko'rgan va katta va'dalar bergan edi, deydi Yodgor Shodiboyev. Endi hokim keldi-da, qolani ham buzib tashlangan. O'zim yordam beraman deb qaza bizga ishontirdi endi. Keyin bizni hammasini olib qildi. Keyin bir xonani zo'rg'a arang olib qoldim. Hokim bordi. Iltimos, men shu yerda yashab turib, endi bu yangi uy qurgancha bir xonada turmasak bo'lmaydi deb. Hozirim shu bir xonada turibman endi. Kecha yangi yilda ham sharoit yo'q edi. Bolalarni buvasinikiga jo'natib yubordik hammamiz. Xotinim ikkovimiz uyda qoldik. Endi sharoit yo'q hozir yashashga. Bolalarim maktabga bir oydan beri borilgan yo'q. Mana sovuq tushdi. Deydi Yodgor Shodiboyev. Uning aytishicha, Qo'shsaroy qishlog'ida seldan jiddiy talafot ko'rgan yana 3 xonadon bo'lgan. Hokim ham ularni butunlay buzib tashlashni buyurgan. Biroq, deydi Yodgor Shodiboyev, bu va'dalarni bergan hokim keyin bizlarni unutdi. Bir narsadan yordam beramiz dedi, yordam ham bermadi. Bergani shu bitta 5 tonna sement berdi, 50 ta shifer, shifer ham sifatsiz. Hatto narsalar va'da berildi, hech narsa kelmadi. Deydi Yodgor Shodiboyev. Suhbatdoshning aytishicha, u o'z bisotidagi barcha mol qo'ylarini sotib, eski uyining taxtai cho'plari bilan qarindoshlar yordamida 4 xonalik uy qurib olgan. Qo'shsaroy qishlog'ida istiqomat qiluvchi 46 yoshli To'lqin Mamarasulovning aytishicha, u ham seldan so'ng xotini va 5 farzandi bilan ko'chada qolgan. Boshqa ko'tarib qurdik, ko'tarib qo'ydik-da. O'zlaring qayerda yashayapsizlar bo'lmasa? Shu eski amallab ustiga yopib deydi To'lqin Mamarasulov. Seldan jabr ko'rganlar ahvolidan yaxshi xabardor bo'lgan G'allorol tumanida istiqomat qiluvchi pensioner Nabijon Jo'raboyevning aytishicha, hukumat va'da qilgan pullar va qo'shni viloyatlar ko'rsatgan yordam jabrdiydalarga yetib bormagan. Hokim hamma ishxonalardan, hamma odamlardan, pensionerlardan ularga moddiy yordam deb pul yig'ib olgan. Bu aniq narsa, bor narsa. Bundan tashqari, mana shu viloyatlarimizdan, o'zimizning viloyatlardan kamaz mol kelganini o'zim ko'zim bilan ko'rganman. Bu yerda gilam, ko'rpa, to'shak, yangi ko'rpa, to'shaklar, oziq-ovqat va hokazo. Lekin shu kelgan narsalar xalq qo'liga yetib bormagandan keyin odam o'sha zarar ko'rgan xonadonlarga 200 grammdan 2 marta yog' tarqatgan, 500 grammdan un bergan, 500 grammdan guruch bergan. Tamom. Boshqa hech narsa bermagan. Bular shunchalikgacha borib yetganki, qarang endi bechoralar azob chekibdi. Bular vijdonini jig'ildonga aylantirib, shundan foydalanmoqchi bo'lyapti-da endi-da. Bular hozir haqni o'ylaydigan inson qolgan yo'q, Sadirjon. Deydi Nabijon Jo'raboyev. Ozodlik muxbiri seldan jabr ko'rgan oilalarga nega hukumat va'da qilgan yordam berilmagani haqidagi iddaolarga munosabat olish maqsadida G'allorol tuman hokimiyati bilan bog'landi. Telefon go'shagini ko'targan, biroq o'zini tanishtirmagan hokimlik mulozimining aytishicha, tuman hokimi Ilhom Eshonqulov ayni paytda ishdan olingan va uning ustidan tergov davom etmoqda. Bu voqealarga kelajakda tergov javob beradi, dedi hokimiyat mulozimi.